Yangiliklar 24 kanali xalq bilan birga. Assalomu alaykum, Namanganliklar 24 kanalining qadrli obunachilari. Biz boshladik loyihamizni, boshladik. Qani ketdik. Assalomu alaykum, xormi? Bizda Namanganliklar 24 kanalida yutuqli loyiha bor. O'ynab ko'rasizmi? Pul yutish imkoni bor. Qarang, yashasin Sasha degan tez aytishi, tezroq qaytarishingiz kerak bo'ladi. Harta to'g'ratganingizga 5000 so'mdan pul yutib olishingiz mumkin. Ketdimi? To'xtang, bitta nafas olib, bir marta qaytarib oling. Sasha. Yo, qattiqroq. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin emas, yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin she. Yashasin Sasha. Ana shuni tezroq aytamiz. Hop, nafas oling. 1 2 3 tez. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Yasasin mı? Marhaba, bittasi to'g'ri aytgan chuy to'g'ri. Tez aytish bormaydi, sizga tez aytish aytaman, shuni menga to'g'ri qaytarib bersangiz, har bitta to'g'ri aytganingizga 5000 so'mdan pul yutib olasiz. Mayli. Qarang, yashasin Sasha deb ko'rasiz bir marta. Ketdimi? Bir marta qaytarib oling o'zingizga mos. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha, davomiylik bilan yana bitta nafasda aytish kerak bo'ladi. Ayting. Yashasin Sasha, yashasin. Yashasin mas, yashasin. To'g'ri aytganingizga, to'g'ri ravon chiqqaniga 5000 so'mdan yutib olasiz har qiz. Agarda 10 ta to'g'ri aytsangiz 50000 so'm yutib olasiz. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Ana shuni tezroq aytamiz. Bitta nafasda ketma-ketligi bilan. Tushundingizmi? Nafas oling. 1 2 3 boshlang. Tez. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. 2 marta to'g'ri aytdingiz opa. To'g'ri aytganingiz 2 marta bo'ldi. 10 ming so'm. 2 marta bo'lsinmi? Ha, qolgani Sasha bo'lib ketdi. Rahmat. Yashasin Sasha degan so'zi menga tezroq qaytarib berasiz, tez aytish sifatida. Yashasin Sasha. Sasha emas. Ey, yo'g'ramiz. Yutuqli loyiha bor. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har bitta to'g'ri aytganingizga 5000 so'mdan pul yutib olasiz. Agarda 10 ta aytsangiz 50000 so'm yutib olasiz. Yo'q, yo'q. Bir marta o'ylab ko'raylik. Menga pul kerak. Bo'pti, menga ham kerak emas, prosta kayfiyat. Yashasin Sasha degan so'zni tezroq qaytarishingiz kerak bo'ladi, aniq ravon chiqish kerak. Yashasin Sasha, nafas oling. Bir marta qaytarib oling. Yashasin Sasha. Yashasin mas. Yashasin. Yashasin. Yashas. Sheshe. Yashasin. Sasha. Sasha. Ana shuni tezroq aytamiz. Nafas oling. Bitta nafasda aytish kerak bo'ladi. Ketma-ketlik bilan. 1 2 3 boshlang. Tez. Yashasin Sasha. Yashasin. Yo, unaqa to'xtalibmasdan. O'ylab ko'ramizmi? Yashasin Sasha degan tez aytishni tezroq qaytarib bersangiz, har bitta to'g'ri aytganingizga 5000 so'mdan pul yutib olasiz. Yashasin Sasha. Ana shu. Yo, yashasin mas. Yashasin Sasha. Ana shuni tezroq aytish kerak bo'ladi. Bir marta qaytarib oling, to'xtatib turamiz. Yashasin Sasha. Yashasin. Yashasin Sasha. Yashasin. To'xtang. Bittasini ichingizda qaytarib oling, o'zingizga moslab. Bitta nafasda ketma-ketlik bilan aytasiz. Xo'p, nafas olish mumkin emas. Nafas oling. Aytaman, sekin. Yo'q, bir marta qaytarib ko'ramiz. Nafas oling. Yashasin. To'xtang. Men o'zim boshlayman deyman. 1 2 3 nafas oling. Boshlay. Tez. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin. Yashasin. Xo'p, siz bilan o'ylab ko'ramiz. Ketdi. Nafas oling. 1 2 3 boshlay. Tez. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Sasha, Sasha. Ya mata. Ya mata. Ha, oyna ko'r. Yashasin Sasha. Ya, qovushadi, qovushadi. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Ana to'g'ri aytyapti. Bitta nafasda aytib ko'ramiz. Nafas oling. 1 2 3 boshlay. Tezroq. Yashasin Sasha, yashasin Sasha. Ha, bir marta to'g'ri aytdingiz mana. Ya. Yashasin Sasha degan so'zni menga qaytarib, har bitta to'g'ri aytganingizga 5000 so'mdan yutib olasiz. Ketdimi? Yashasin Sasha deb bir marta qaytarib oling. Yashasin Sasha. Yashasin emas, yashasin. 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 Yashasin Sasha. Ha. Nafas oling. 1 2 3 tezroq. Yashasin Sasha, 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 yashasin Sasha. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat, rahmat. 3 marta to'g'ri aytdingiz, mana 15000 so'm yutib oldingiz. Yashasin Sasha, aniq ravon eshitilganiga pul beramiz. Bunaqa demanglar, biz aytdik-ku. Yashasin Sasha. Xafa bo'lmang. To'xtang, bir marta qaytarib oling. Yashasin Sasha. Ana shu, vot chutki chiqadi o'zingizda, bormi? Yashasin Sasha, yashasin. To'xtang, yashasin emas, yashasin. Yashasin Sasha, yashasin. Ana shu, yo, to'xtang. Bo'ldi, bir marta qaytarib oldingiz. Nafas oling, bitta nafasda ketma-ketlik bilan aytamiz. Nafas oling. 1 2 3 boshla deb. Yashasin Sasha, yashasin. Kelyapmiz bilan. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha, yashasin. Bir marta to'xtang, bir marta qaytarib oling. Yashasin
Yaşasın Sasha. Yaşasın Sasha. Yaşasın. Yo yo, bir dakika turing, keyin bitta nafas aytamiz. Nafas oling. 1 2 3 ana qaytishga harakat qiling. 1 2 3 boshladik. Yaşasın Sasha. Yaşasın Sasha. Hurmatli to'g'ri. Elomadim. Mali mali mali, bir marta harakat qilamiz, harakat aka. Chimda qatil. Bir marta. Chimda qatil. Yaşasın Sasha. Ketdi. Yo'q, qatil ko'rdi bu. Bir marta qatar bu, hech narsa yutqazmaysan aka. Yaşasın Sasha. Yaşasın Sasha. Yaşasın Sasha. Rahmat aka, boringizga shukr. Bu tarafda joy bormi o'zi yuradinga? Yo'q, bitta. Siz bilan o'ynayman. Yaşasın Sasha degan so'z qatar berasiz. Bizda yutuqli loyiha bo'lib o'ynab ko'rasizlarmi? Pul yutib olishim. Yaşasın Sasha degan so'z qatar aytaman. Yo, bir marta qatar ko'rib ketdi. Qara, ket boshladi. Yaşasın Sasha. Bir marta qatar ko'ring, keyin tilingiz kelishmasa ketaveramiz. Yo, aytaman. Bir marta qatar ko'ring. Yaşasın, men aytaman, yaşasın Sasha. Yo, rahmat. Sizlar bir marta. Yo, o'rnimdan bering. Yaşasın Sasha. Bir marta qatar ko'ring. Sasha deb. O'xshatiring. Osol, ha? Yaşasın. Osol, bitta qatar ko'ring. Yaşasın. Rahmat opa, boringizga shukr. Pul to'lashim bor, o'ylab ko'rasizmi? Ben sizga so'z aytaman, shuni menga tezroq qaytarib bersiz. Yo'q, yo'q, yo'q. 5 ming so'mdan pul to'lasiz. Yo'q, rahmat aka. Yo'q, yo'q, rahmat. Rahmat. Siz issiq kunida o'tiribsiz, maza qilib, kayfiyat bo'ladi. Yaşasın Sasha degan so'zni har birtasini to'g'ri aytsangiz, 5 ming so'mdan pul mukofot bu. O'zbekchasinimi? Yaşasın Sasha. Sobitxon. Boringizga shukr, rahmat aka. Yutuqli loyiha bo'l, pul yutib olish imkon. Bir marta o'ynab ko'ring. Bitta so'z aytaman, shuni menga to'g'ri qaytarib bersangiz bo'ldi. Man bo'ladi. Yaşasın Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Yaşasın Sasha, yaşasın. Ana shuni tezroq aytish kerak bo'ladi. Tez aytish sifatida qaytarasiz-da menga, tushundingizmi? Bitta nafasda nechta to'g'ri aytsangiz, o'sha yutib olasiz. Xabar pulim yutib olmasangiz bo'ldi. Yaşasın Sasha. Yaşasın Sasha, yaşasın. Yaşasın Sasha. Qani nafas oling. 1 2 3 tezroq boshla. Yaşasın Sasha, yaşasın Sasha, yaşasın Sasha. Yaşasın, yaşasın mas boshla. Yaşasın, yaşasın mas. Yaşasın Sasha. Nafas oling. 1 2 3 boshla. Yaşasın Sasha, yaşasın Sasha. İşimizi yutib oldik, rahmat opa. Assalomu alaykum. Aka, bizda pul yutib olish imkoni bor, yutuqli loyiha o'ynab ko'ramizmi? Yo'q. Tez aytib qo'y, qarang. Yaşasın Sasha degan so'zni menga qaytarib bersiz, har bir to'g'ratganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Boshladi. Yaşasın Sasha. Bir marta qaytarib oling. Yaşasın Sasha. Yaşasın mas, yaşasın Sasha. Oh, atom. Bir marta qaytarib ko'r, ketdi. Bitta nafas, nafas oling. 1 2 3 tez. Yaşasın Sasha, yaşasın Sasha, yaşasın. Yaşasın bu ketdi. Yaşasın Sasha degan so'zni menga qaytarib bersiz, har bir to'g'ratganingizga 5 ming so'mdan yutib olasiz. Yaşasın Sasha. Buni tezroq aytish kerak bo'ladi-da. Tez aytish kerak. Bitta nafasda nechta to'g'ri aytsa, shuncha yutib olasiz. Ketdimi? Yaşasın Sasha, yaşasın. Yaşasın. Turke badi. O'ylab ko'raylik. Yo'q, yo'q. Qilmaydi. Siz bilan o'ylab ko'ring. Yaşasın Sasha degan so'zni qaytarib bersiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Hop. Aha. Yutuqli loyiha bo'lib o'ylab ko'ramizmi? Yo'q, yo'q. Pul yutib olish imkoni bor. Assalomu alaykum. Seni pul yutib olish imkoni bor, yutuqli loyiha. Ko'ramiz aka, qale. YouTube loyiha bor, pul yutib olish imkoni bor. Yaşasın Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Kiyimlaringiz rost chiroyli. Ketdi, boshladi. Bu mikrofon ishlamay qo'yaveradi. Zo'r. Yaşasın Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, tezroq. Bitta nafas. Ketdi, boshladi. Yaşasın Sasha. Bir marta qaytarib oling, aka. Eplasa bo'ladi, qarang, men aytyapman. Yaşasın Sasha. Yaşasın Sasha, Sasha. Ana shuni tezroq qaytaring. Bitta nafas, nafas oling. Yaşasın Sasha. Ana shu. Nafas oling. 1 2 3 boshla, tezroq boshla. Yaşasın Sasha, yaşasın. Sasha, mana. Yo, bundoq de. Bu tez tez aytib yetish. Mana, rahmat. Assalomu alaykum. O kiyimlaringiz qanchadan, opa? Bolos. Bizda yutuqli loyiha bor, o'ynab ko'rasizmi? Pul yutib olish imkoni. Qara, yaşasın Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har birta to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Qara, yaşasın Sasha, bitta nafasda to'g'ri aytsangiz, agarda 10ta to'g'ri aytsangiz 50 ming so'm yutib olasiz. Ketdi. Yaşasın Sasha. Bir marta sekin qaytarib oling o'zingizga. Yaşasın Sasha, yaşasın Sasha. Ana shuni tezroq aytamiz. Ketdim, bitta nafas aytamiz. Nafas oling. 1 2 3
tezroq boshla, tez. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin. Valla, bir marta to'g'ri. Rahmat. Siz bilan o'ynaganmisiz? Yo, yo, yo. Rahmat. Assalomu alaykum. Bozoringizga baraka bersin. Aka. Bizda YouTube loyiha bor, o'ynab ko'rasizmi? YouTube o'g'li, ho? Yashasin Sasha degan so'zni qaytarmaysiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 pismdan. Yashasin Sasha. Sasha. Yashasin Sasha. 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 Yashasin. Yashasin. Sasha. Sasha. Ana shuni bitta rafasda tezroq aytish kerak bo'ladi. Nishda yotaman. Har bir to'g'ri aytganingizga 5 pismdan pul yutasiz. Men to'g'ri aytganingizni bitta hisoblab turaman. Ket, boshlading, nafas oling. 1 2 3 boshla. Yashasin Sasha, yashasin, yashasin, yashasin. Olatsiz aka, siz bilan o'ynab ko'rasizmi? Yo'q, yo'q, bak. Yashasin Sasha. Bir marta aytishim mumkin. Hop, bir marta ayting. Yas. Yashasin Sasha. Ana. O'ynab ko'ramizmi? Yo, yo, yo. Rahmat aka. Hop. Siz bilan o'ynab ko'ramiz. Yashasin Sasha, yashasin. Yashasin Sasha. Rahmat aka. Siz bilan o'ynab ko'ramiz, aka. Nimani? Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Ana shu tezroq aytish kerak. Yashasin Sasha. Bo'lmasiz? Ketdi boshladi, qarang. Qati bo'ldimi? Yo, yo, bitta nafasda hisoblanadi-da bu. Yashasin Sasha degan so'zni to'g'ri aytib bersangiz, har birta to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Har birta to'g'ri aytganingizga. Agarda 10 ta to'g'ri aytsangiz, 50 ming so'm yutib olasiz. Bitta nafasda faqat. Tushundingiz-a? Nafas oling. 1 2 3 boshla. Yashasin Sasha, yashasin Sasha. Xolos bechara. Assalomu alaykum. Bos, har krasovka olaylik qancha? Oqchi. Buni oq futbolkangiz qanaqa? Ko'ylagingiz, rubashkalaringiz. Ha. Buni shimmi yo'qmi? Bormi? Ventilyator qancha? Sotilmaydi. Assalomu alaykum. Biz Namanganliklar 24 kanaldan keldik. Bizda YouTube loyiha bor. Yashasin Sasha degan so'zni aytib bersangiz, har birta to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Yaroq o'tib olasiz. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib berasiz. Ketdi. Bir marta o'zingiz sekin qaytarib oling. Yashasin. Yashasin. Hayajonlanmang. Yo, yo, aytib ko'rsa bo'ladi. Qarang. Yashasin Sasha. Ana shuni tezroq aytamiz. Nafas oling. Bitta nafasda aytib ko'ramiz, singlim. Nafas oling. Yashasin. Yo, nafas oling. Bitta nafasda to'g'ri aytsangiz, bitta nafasda nechta to'g'ri aytsangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'm. 10 ta. Berman, qo'yaveratman, qo'yaveratman. Yo, qarang, boshladik. Qiziqarli o'yinda. Nafas oling. 1 2 3 nafas oling. Yashasin. Yo, yo, nafas oling avval. Avval nafas oling. Boshlaydi, nafas oling. 1 2 3 boshla, tez. Yashasin Sasha. Rahmat. Obala YouTube loyiha bor, o'ynab ko'ramiz, pul yutib olish imkoni bor. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarsangiz, pul yutib olasiz. Yashasin Sasha. Ana shu to'g'ri aytish kerak bo'ladi. Bitta nafasda nechta to'g'ri aytsangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan yutib olasiz. Qarang, nafas oling. To'xtatib turing. Bo'pti, bir marta qaytarib oling. Yashasin Sasha. Ana shu tezroq aytish kerak bo'ladi, tushundingiz-a? Sekin aytsangiz hisoblanmaydi. Noto'g'ri aytsangiz hisoblanmaydi. Nafas oling. 1 2 3 boshla. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Mat, yashasin Sasha. Mana bir marta to'g'ri aytsangiz 5 ming so'm yutib olasiz. Bizda YouTube loyiha bor, o'ynab ko'ramizmi? Pul yutib olish imkoni bor. Yashasin Sasha degan so'zni menga to'g'ri, aniq, ravon qaytarib bersangiz, har birta to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan yutib olasiz bitta nafasda. Yashasin Sasha. Ana shu bir marta o'zingizga qaytarib oling. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. She eshitilish kerak. Yashasin Sasha. Ana shuni bitta nafasda tezroq aytamiz. Ketdi. Nafas to'xtang, to'xtang. Nafas oling. 1 2 3 boshla, tez. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Ikki marta to'g'ri aytdingiz mana, aka. 10 ming so'm to'ldi. Rahmat. Siz bilan o'ynayman. Yo, boshqa sizga birinchi. Boshladingiz. To'xtang. Ha, aytib bering shuni. Hadi yaşa. Qarang, buni yozib olsa bo'ladimi? Chaqalibdi. Qarang, menga yozib bersangiz bo'lar ekan, yaxshi narsa ekanda bu. Chiroqlar, dap bering aka. Qarang. Titdi. Mana. Mana. Jizni ishani. Jizni, jizni. Mana. Chey bir marta aytdi. Shuni bir marta aytasiz, ikki marta aytasiz. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz pul yutib olasiz. Yo'q. Xo'p. Rahmat, o'ta. Ana endi o'ynab ko'rasiz, ko'rdingizmi? Endi o'ynab ko'rasiz, qarang. Pul yutib olish imkoni bor, hech narsa yutqazmaysiz. Yo'q. Material olib ketmayman o'rniga, qarang. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin
Yaşasın Sasha. Ana şunu tezroq aytish kerak bo'ladi. Bitta nafasda aytib ko'rasiz. Harfda to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Agar 10 ta to'g'ri aytsangiz 50 ming so'm yutib olasiz o'tirgan joyingizda. Video gaplar tursin, buni aytib olay oldim. Yo'q, shu bilan biz qonuniyatimiz pulni topshirgan boshqa qaytishimiz kerak. Yo'q. Buni ko'ramizmi? Yo'q. Rahmat. Yutuqli loyiha bor. Ana ko'rasizmi? Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, pul yutib olasiz. Yo, rahmat. Rahmat qadar. Yo. Xo'p. Buni ko'ramizmi, aka? Ba. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har bir to'g'ri. Bir marta qaytarib ko'ring. Yashasin Sasha, sekin. Yashasin Sasha. Ana shuni tezroq aytish kerak bo'ladi. O'sha bilib o'yaylab bo'lmadi. Rahmat aka. Yaxshimisiz? Ahvol yaxshimi? Bozoringizga baraka bersin. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan yutib olasiz. Aka, o'tiring. Yo, Alloh keda yumma. Mana o'g'illarim mancha. Maladays. Rahmat aka. Ha. Biroq shohlam yetaman. Ishlat yutqazmas ko'ngil ochardi. Yashasin sen. O, qaq kirib ketyapsan. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan pul yutib olasiz. Yashasin Sasha. Yashasin emas, yashasin. Yashasin. Yashasin deyiladi. Yashasin Sasha, yashasin. Ana shu. Yashasin. Rahmat opa. Namanganlar YouTube kanalidan keldik biz. YouTube kanalini kuzatib borsangiz kerak, hamma yoshlar telefon bo'ladi. Yashasin Sasha degan so'zni qaytarib bersangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan yutib olasiz. Yashasin Sasha, yashasin Sasha. Yashasin. Yashasin Sasha. Yashasin mal, yashasin. Yashasin. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Yo, jonli gap. Yo. Naqa keling, yo. Ha, o'zimizga televideniye keling. Ya qara. Azam oke. Yashasin Sasha. Xo'sh pa'li. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Mana yodlab olaymiz sizni. Otladingizmi ali boya bergan? Ha, u yoqqacha chiqib ketyapman. Hech qaytara olmayman. Assalomu alaykum. Biz Namanganlar 24 kanalida YouTube loyiha boshlaganmiz. Ana shu loyihada tez aytish bor. Shuni menga tezroq qaytarib bersangiz, har bir to'g'ri aytganingizga 5 ming so'mdan yutib olasiz. O. Nimani aytish? Yashasin Sasha degan so'z. Necha marta aytish kerak? Bitta nafasda nechta to'g'ri aytsa, shuncha 5 ming so'mdan yutib. Yashasin Sasha, yashasin. Yashasin. Yashasin Sasha, yashasin Sasha. Rahmat, bozoringizga omad bersin. Bitta iltimos. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha, yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin mas. Ha, yashasin. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Ketyapmiz. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu boshqa boshqa bog'cha. Qaranglar aka. Atdim kim aytdi kim aytdi? Yo, bitta nafasda aytish kerak bo'ladi, og'a. Bitta o'ynab ko'ramiz, qarang, boshdan o'ynab ko'ramiz. Yashasin Sasha degan so'zni tezroq qaytarib bersiz. Bitta to'xtang, to'xtang. Bitta sekin qaytarib oling. Bitta sekin qaytarib oling. Yashasin Sasha. Qo'ygan jim turinglar, eshitmay qolasiz. Eshitmay qolasiz. Yashasin Sasha. Yashasin Sasha. Ana shuni bitta nafasda tezroq aytamiz. Qarang, ketdi. 1 2 3. Nima deysiz? Bo'ldi, bo'ldi. Qarang, nafas oling. 1 2 3 tezroq. Nafas chiqarib yormang-da. Bitta nafas tezroq aytish kerak bo'ladi. Ketdi, boshlaydi. Nafas oling. Yashasin Sasha. Yo, nafas oling. 1 2 3 boshlaydi. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Yashasin mas, yashasin mas. Yashasin. Unutib-ku mana. Yo, yo. Yashasin bo'lib ketyapti, noto'g'ri aytadi. Mana sizlar, guvoh bo'lganingizdek to'g'ri aytganlarga pul mukofotlarini topshirdik. Qani endi Namanganliklar 24 kanaliga. Keyin ko'rsatadi, ko'rishguncha, xayr.